Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki Kur'an'ı o'rganayotgan kişi, okuyatken ve unga amal qilayotgan kişi kiramul barara bo'lgan farishtalar bilan birgadir. Kur'an o'rganish unga og'ir keladigan kishiga esa ikki ajr beriladi. Kur'an'ı o'rganib unga amal qilayotgan odam arshda Lavhul Mahfuzni tutib turadigan barara degan farishtalar bor ekan, shular bilan birga ekan. Endi biroq Qur'on o'rganyapti-yu, osonlikcha o'rgana olmasdan qiynalyapti. Tili kelmayapti, yodidan chiqib qolyapti, o'qishda qiynalyapti, yodlab olib qolishda 10 ta, 100 ta, 200 ta takrorlash kor kelmasdan 1000 ta, 2000 ta takrorlashga qiynalyapti. Unga savob 2 barobar berilar ekan. O'qiganiga 1 barobar, qiynalganiga yana 1 barobar. Ana Qur'onni savobi qandoq, fazli qandoq. Qiyomat qoyim bo'lganda ham shu. Qiyomat qoyim bo'lganda qorini mo'minni chaqirib aytar ekan. Mana bu jannat. Mana bu jannatning darajalari. Qur'ondan bilganingcha tartib qilib o'qib ko'tarilib ketaver, seni oxirgi makoning qayerda o'qishing tugasa shu yerda bo'ladi deydi ekan. Bismillah deb Qur'onni o'qiy, ko'tarilib boraverar ekan darajasi. Ana Qur'onni to'liq yodlagan bo'lsa, o'sha darajani eng cho'qqisiga chiqqanda to'xtar ekan. Qolgani yodlaganiga qarab. Qayerda o'qiy olmay turib qolsa, yodlagani tugasa, o'sha yerda uni maqomi ham belgilanar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. Kim ilmni yo'lini tanlasa, jannatni yo'lini Alloh taolo unga oson qiladi. Qay bir qavm masjidlardan bir masjidda o'qitirib, Qur'onni o'qsa va o'zaro dars qilsalar, ularga Alloh taolo ustilaridan sakina tushiradi. Allohning rahmati ularni o'rab oladi. Farishtalar ularni qurshab oladi. Va Alloh taolo ularni o'zini oldidagi zotlarning huzurida zikr qiladi. Oddiy mo'min musulmon odam kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ko'chadagi qorovulmi, oddiy dehqonmi, ziyolimi, boshqami o'tirib birgalashib Qur'on o'qishyapti, o'rganishyapti. Alloh o'zi ularga boshlariga sakinani, xotirjamlikni tushiradi. Allohning rahmati ularni o'rab olar ekan. Farishtalari qurshab olar ekan. Alloh bu o'tirganlardan afzal, ya'ni o'zining huzuridagi muqarrab farishtalarga maqtanar ekan, mani bandalarim qaralaring. Ana shunday bir holat. Imom Buxoriy, Imom Muslim, yana boshqa muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Usayd ibn Huzayr degan katta sahobiy otini bir joyga bog'lab o'zini turar joyida o'g'lini o'rab yotqizib qo'yib Yahyo degan ismli o'g'illari bor ekan kechasi Qur'on tilovat qilishni boshlabdilar. Bir muddat tilovat qilganda ot tipirchilab qoldi. Otni ikkita arqon bilan bog'lasa ham qattiq tipirchilaganidan u kishi qo'rqib tilovatni to'xtatibdilar. Ot ham tipirchilashni to'xtatibdi. Endi ot tinchidi degan niyatda bo'lsa, yana qiroatni boshlasalar, ot yana tipirchilashni boshlabdi. To'xtasalar, to'xtabdi. Yana boshlasa, yana tipirchilagan. Keyin o'g'lim Yahyoni bosib ketmasin, bosib olmasin bu tipirchilaverib deb qiroatni yig'ishtirib, ertalab turib Bomdodga borganda Rasul akram alayhisolatu vasallamga bo'lgan hodisani gapirib berdilar. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytibdilarki, otni tipirlashi seni tilovatingni xayridan barakasidan osmondan tushgan farishtalarni ko'rganidan tipirchilagan. Agar to'xtamay o'qib turganingda namozga kelayotgan odamlar ham ularni ko'rar edi degan ekanlar.
Tilavat-ı Kur'an ana şundaq uluq iş. Bandanın kalbini paklaydigan, özünü Rabbul Alaminga yakın kıladigan, bu dünyada martabasını arttıradigan, ahirette şefaatçi olup Kur'an onu cennetke alıp kıradigan buladı. Ne fakat şefaat kılıp, ey bende, ey Rabbim, bu benden beni okugan idi, uykudan kogan idi, yadlayman deyip kıyınergen idi, ben şefaatçilik kılaman bunu cennetke kir deyiş bilen kifayelenmeseken. Kur'an yine başka talepten koyarken, Allah'a iltimas kılarken. Ya Rabbi, hallihi, ey Rabbim, bunge sarfa kigiz deyiler. Şunda deyilerdi hadis-i şerifte, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, Allah haligi bendege izzet tacını kiydiredi. Kur'an yine ayetledi, yine kigizliydi. Hani onda keramet sarfasını kigizledi Allah'tan. Uyum yetmeydi, ey Allah, ey Rabbim, ben şefaatçi ben, bu bendeğinden razı bulgun deyilirken. Razı ben deyilirken Allah'tan. Kur'an, kıraatını, uluğuluğu, fazlı hakkında cüda kub hadisler kegen. Şunun için, mumun Müslüman bende, koludan kegenece, Kur'an tilavatını organiş gerek.